Aka, Toshkentda ikkita o'zi. Suvda odam qiynalib ketdi. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. Tushunmayapti u gap. Mahmud aka, mana buni bitta ushlang aka, обед da ham muzlaydi, tushunyapsizmi? Cho'ta aka, jim turganingiz ham buni masalasini siz hal qila olmaysiz. Aka, koordinator keldingiz. Bundoq yuring. Aka, Jelly 57 dumidingiz. Toshkentda ikkita dumidingiz. Muammoga yechim yo'q dumidingiz. Marhamat aka. Universal nakitga masalani hal qilib qo'yibdi-yu aka. Shunaqa aka, bitta o'tirib ko'ring siz. Gap yo'q, lekin aka, ranglari ham cho'tki tushdi. Endi обогрев сиденье ni yoqmasam yurar ekanman-da, mazza qilib. Hamma muammolaringizga yechim topildi. Ertalab muzeyligiga ham, boshqasiga ham mana shu polni bemalol yuraverasiz endi. Bunaqa nakitkalar bilan чехол ni olish uchun qayerga kelish kerak aka? Qayerga keldingiz aka? Kardinarga. O'sha yerga kelish kerak. Kelaverasizlar.